tug'ilgan kuning bilan erkatoy. Kamalakka qiyos hayot yo'llari har qadamda sinov turfa rang-barang ba'zan begonadur jigar yaqinlar goho til zahridan bitmas til yarang kimning nigohida o't sochar nafrat Kim ortidan chopar mehru muhabbat Ertakilar omad bugun kelmasa Oyning yarmi yorug' yarmidir zulmat Saodat Saodat Tun ortidan tong ham otar Yolg'izlik yetaklab borgan dajarga mehr bo'lar ekan ko'ngil o'tinchi Har azobga yechim bil sabr bardosh Umr asli shunday karvondek o'tar Hali osmoningda Horlaydi quyosh hali orzularing sevinch baxsh etar Saodat Saodat Tun ortidan tong ham otar Saodat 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 Har sinovda bir baxt yotar Rahmat akajon. Mashhur jurnalistimiz ish bilan band ekanlarda. Qolganlar qayerda? Qolganlar qayerda deyapman? Menga gapiryapsizmi? Yo'q, o'zimga o'zim. Albatta sizga gapiryapman-da. Sizdan boshqa hech kim yo'q-ku bu xonada. Mashhur jurnalist degandek bo'ldingiz. Shunga kimnidir ruhi ko'zingizga ko'rinyaptimi deb o'yladim. Qolganlar hali kelishmadi. Shunaqa deng. Siz nima ish bilan bandsiz? Ko'rmayapsizmi? Yo'q.
Kor mu yapman? Aşınçaki soru yapman da. Vaşınçaki halakt bir yapsız. Yok bilmapman. Men gaplaşıp oturbam yaza veriman doğrusu. Hayende, sizdek noyob qobiliyatli emasman-da. Hech qisi yo'q. O'rganas, o'rganas. Siz bilan o'cha kishi kim kelmayapti? Voy, yo'g'i. Uzr. Keling, do'st bo'laylik. Keling, do'st bo'lmaylik. Men siz bilan do'stlashmoqchiman, to'g'risi. Men esa yo'q. Kim bilandir do'st bo'lish uchun o'sha insonga ishonish kerak. Men esa sizga ishonmayman. Voy, nega? O'shanga. Do'st bo'la olmasak, shunchaki hamkasblar bo'lib qolaveramiz. Tushunarli. Hamkasb. Rozimiz. Nima desiz shu? Shunisi qiziq ekan. Qarang, savol shunday. Ot kuchlimi, fel kuchlimi? Tushunmadim. Nimasiga tushunmaysiz? Ot va fel qaysi biri kuchli deyapman? Ikkala so'z turkumining ham o'z o'rni va vazifasi bor. Xo'p. Masalan, Safar darsda o'tirishni bilmaydi. Shu gapdagi ot bilan felni ajratib bering-chi. Boshni og'ritib nima qilasiz, ustoz? Otdan albatta fel kuchlidir. Buni yosh bola ham biladi-ku. Bo'ldi bas. Fel bilan felning farqiga bormaydigan ahmoqlar. Uyalmaysizlarmi? Yosh bolachalik aqlingiz yo'q, ha? Sizlarni-chi? Uni gapiga qo'shilib kulayotganlar. Qo'ydan farqinglar yo'q. Tilingga yer berma, ey. Nimalar deyapsan? O'zingcha kechagina kelib olib bizni qo'y deyapsanmi? Og'zingni yumib, jim o'tirgin. Tushundingmi? O'shoqida. O'zing ovozingni o'chirib o'tirgin. Eshitdingmi? Namuncha shuni yonni olaverasan? Tushundingmi? Yo yana qaytaraman. Biz darsda o'tirmizmi? Yo bozordami? Nima shoqqin? Eha, albatta. Mana shu guruh-ku. Hamisha kollejni boshiga ko'taradigan. Ha, yana kimligini ham juda yaxshi bilaman. Soliyev, Xalilov, To'raqulov, turlaring o'rningdan. Men nima qildim, ustoz? Jim o'tiribman-ku. Ha, to'g'ri. Hech narsa qilgani yo'q-ku. Sen kimsan? Yangi o'quvchiman. Yangimisan? Jim o'tir. Men bularni qanaqaligini sendan ko'ra yaxshi bilaman. Tur dedim. Qani, bu yoqqa chiqlaring-chi?
Yomon yozmagansiz. Lekin xabar tariqasida berib qo'yibsiz. Men sizga kengroq yorating degandim. Esingizdami? Ha. Bu davlat dasturiga oid muhim anjuman edi. Bunday tadbirlarni kengroq yoritish kerak, qizim. Mayli, hech qisi yo'q. Ertaga ham kun bor. Yana bir urinib ko'ring. Xo'p. Lekin yozuv uslubingiz menga yoqdi. Meni kichik Yabar aka, o'qib chiqdingizmi maqolani? Seniki ma'qul. Hozir topshirib kelaman. Ha? Nima? Yana avvalgi to'poloningni boshladingmi? Tatilda o'ynab to'ymadingmi? Faqat men emas-ku, ustoz. Jim bo'l, sen, u yana boshqasi. Hammin bir ko'rsanlar. Senlarga bitta musht kerak. Yangi o'qituvchi ekan. Xohlagan ishimni qilaman deb o'ylayapsanlarmi? Bizbitlar. Voy, mana buni turishini qarang. Bu nima? A? A? Nima bu? Kollej formasimi shu? A? O, senden soruyapman. Nima gitepasiz? O'chir ovozingni. Gap qaytaradigan bo'lib qopsanmi? Nima gitepasizmish? Mana bunga tepaman. Kollejni formasi bor. Tushundilaringmi? Bu hammaga tegishli. Sarg'aymay, bashering qursin. Sen-chi sen? Qachon to'g'ri o'tirishni o'rganasan? A? Ota-onang tarbiya bermaganda senga, a? Ota-onam haqida gapirmang. Nima? Voy, yetdim vachcha. Nimaga menga do'q qilyapsan? Tillaringni uzib olayman. Men yetim emasman. Darsda ham jim o'tiribman. Ana gaplashib o'tirganlarni urushing. Kechirasiz. Siz Sodatxon, o'quvchilarni tinchlantirib o'tira olmaganingizdan keyin indamay turing. Bularni shovqinidan dars o'tib bo'lmayapti axir. Bularni yonini ham olmay. O'tgan yili bu kuydirgilar bilan toza olishganmiz. Ayniqsa, mana bu bilan. Eng rasvosi o'zi shu. Nima qilibman? Nimaga meni uraverasiz? O'zingiz oldin bir farzandingiz bo'lingda, o'sha bolangizni uring. Xo'pmi? Birovning bolasini urish oson. Nima deding? Voy sen tirinchi. Hali menga gap qaytaryapsanmi? Mana senga. Baqiramay ko'zing teshilsin seni. Bilib qo'y bola. Endi seni tinch qo'ymayman. Senga bu yil dars o'tmasam ham shunday qilamanki. Hozirgi gapingga pushaymon bo'lasan. Baqirama menga. Ko'zing qursin. Men yoningdagi xonadaman. Hammanga gapiryapman. Agar yana ozgina shovqin eshitsam, hammangni jazolayman. Tushundilaringmi? Sodat, siz bularga bo'sh kelmang. Bo'lmasa boshingizga chiqib olishadi. Bularni dastidan dars ham o'tib bo'lmayapti axir. Ayniqsa, mana shu ishtasiga qattiqroq turing. Eshitdilaringmi? Men qaytib kelaman. O'rgildim. Bolalar, o'tiringlar joyingizga. Ha, do'stim, bo'lmasam-chi? Turib beramiz-da albatta. Sen uylanasanmi, biz chetda qarab turamizmi? Uyat bola. Bo'ldi, bo'ldi. Xavotir olma. Bolalarni o'zim yig'aman. Ha, birgalikda boramiz-da. O'sha yerda hammasini maslahatlashamiz.
Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'pti, gaplashamiz. Xo'p, mayli. Ish vaqtida gaplashadigan yomon odating bor-da seni. Yo'q, Kabir aka, do'stim o'ylanayotgan ekan. To'yga aytdi. Qana qilib gaplashmayman. Noqulaydi. Ha, do'sting ko'p bo'lgani yaxshi. Maqolangni topshirdim. Xo'sh, endi ikkalangizga ham yangi topshiriq bor. Amringizga muntazirman. Xo'p, sen Mehribonlik uyiga borib, yaxshi reportaj tayyorlaysan. Xo'p. Shohsanam, siz esa bolalar bog'chasiga borib, bolalarga qanday sharoit yaratilganligini o'rganib, qog'ozga tushirib kelasiz. Xo'p. Eplaysiz-a? Ha, eplayman. Yaxshi. Ishondim. Uyda bugungi o'tilgan mavzu bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar yozib kelasizlar. Kitobinglar bor-a? Yo'q. Menda kitob bor. Yaxshi. Kollej kutubxonasida kitoblar yetarli. Darsdan keyin kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Bizda deyarli barcha oliy o'quv yurtlarida ona tilidan test topshiriladi. Shuning uchun ona tili fanini yaxshilab o'zlashtirishingiz shart. Kitobning 63, 64, 65, 66 betlarini yaxshilab o'qib, o'rganib kelinglar. Keyingi safar shu mavzular bo'yicha men test olaman. Kelishdikmi? Kelishdik. Xo'sh, ketdikmi? Soliyev, Xalilov, To'raqulov. Sizlar qolinglar. Xayr, yaxshi boringlar. Bilmadim. Kim o'tirmi? Yaqinroq kelib o'tiringlar. Yaxshi ish bo'lmadi. O'quv yilini boshlanishidan bunaqa ish bo'ladi deb kutmagandim. O'sha o'qituvchining o'rniga men sizlardan uzr so'rayman. Kechiringlar. Nega endi kechirimni siz so'rashingiz kerak? Axir siz bizni urushganingiz yo'q-ku. To'g'ri, lekin ayb eng avvalo mendan o'tdi. Agar men guruhni tinchlantira olganimda, guruhdagi shovqin ko'chaga chiqmasdi. Begona o'qituvchi xonaga kirib sizlarga tanbih bermasdi. Shunga ayb menda. Xafa bo'lmang ustoz, bolalarimiz o'zi shunaqa. Hamma yangi kelgan o'qituvchilarni shunaqa qarshi olishadi. Ha, o'tgan yili mana shu Marhaba opani ham boshida rosa qiynagan edik. To'g'ri, Dilaron opani-ku gapirmasak ham bo'ladi. Shunchalik qiynab yuborganimizdan atay boshqa ishga ketib qoldilar shekilli. Shu, men ham hozir boshqa ishga o'tib ketsammikin deb o'ylanib qoldim. Yo'q, ustoz, unday qilmang. Darslarni yaxshi o'tar ekansiz. Hamma gapingizni yaxshi tushunyapman. Ha, lekin har kuni bunday shovqin bo'laversa, meni direktorning o'zlari haydab yuboradilar. Qanchalik yaxshi dars o'tmay, shovqin sinfda to'xtamayapti. Siz ustoz o'ylamang. Bolalarni bizga qo'yib bering. Hammasini o'zimiz tinchlantiramiz. To'g'ri. Ha, xavotir olmang. Qani, bittasi gapimizga kirmasinchi? Gapingizga kirishmasa nima qilasiz? Siz bizni nima deyapsiz? Biz uchalamiz ham boksga borsak, hamma bizdan qo'rqadi. Ha. Yo'q, zo'r. Lekin bu menga to'g'ri kelmaydi. Bolalarni qo'rqitish orqali sinfda hurmat orttirmoqchi emasman. Biz qo'rqitmaymiz. O'zi guruhimizdagi bolalar ham qizlar ham yomon emas. Faqat bitta ikkita sal tantiqrog'i bor. O'shalarni kimligini sizga aytib qo'ysak bo'ldi. Ular bilan gaplashib qo'yasiz xolos. Qolganlar bilan biz o'zimiz kelishib olamiz. To'g'ri.
Buncha yaxshisizlar. Hamma o'qituvchiga ham shunday yordam berasizlarmi? Qayoqda deysiz? O'qituvchilarni bizlarni ko'rgani ko'zi yo'q. Ayniqsa mana bu Marhaba opani. Ha, Marhaba opani bilib olgani biz. Nima bo'lsa, bizni urishadi. Buni o'zim ham tushundim. Lekin sizlar xafa bo'lmay, bunga boshqa tomondan qarab ko'ringlar. Kap-katta sizlar aqlinglar yetadi. U sizlarni alohida ajratib urishdimi? Demak, shunga yarasha sinfda o'z o'rninglar bor. Bundan xursand bo'lishinglar kerak. Bilmas, indamas o'quvchilarni hech kim sezmaydi va hech qachon o'qituvchi ularga gapirmaydi. Sizlarni urishib, o'qituvchi butun sinfni tinchlantirishga erishyapti. Demak, u ko'nglida sizni hurmat qiladi. Yo'q, hurmat qilsa urarmidi? Oyilar urmaydimi? Yo urushmaganmi? Yomon ish qilsangiz, ota-onalar ham urushadilar-ku. Joyi kelsa uradilar. To'g'rimi? Lekin ular sizlarni yaxshi ko'radilar. Buni yaxshi bilasizlar. O'qituvchi ham shunday bolalar. Mana men o'qituvchilik kasbini tanlab, endi ish boshladim. Bugun 4-chi kun dars berayotgan bo'lsam ham, sizlarni yaxshi ko'rib qoldim. Qolganlar ham xuddi shunday. O'z o'quvchilarini kimdir bolasidek, kimdir ukasi yo singlisidek yaxshi ko'radi. Gapingiz to'g'ri, lekin baribir urushi noto'g'ri. Bu gapingizga qo'shilaman, ukajon. Boshqa bunday bo'lmaydi deb sizga va'da beraman. Soatingizga qarab qo'yingchi, tanaffus tugab qoldimi? Yana bir daqiqa bor, ustoz. Ustaxonaga yetib borishga ulgurasizlarmi yoki birga boraymi? Yo, kerak emas. Ulguramiz, ustoz. Ha, ulguramiz. Faqat iltimos, yugurmanglar, menga gap eshitmanglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, ustoz. Mayli. Sizlarga rahmat. Sizga ham rahmat, ustoz. Ketdik, bolalar. Alo. Daniyarcan. Havaycan. Oğlum. Yaxşı oturubsizmi? Ha, rahmet. Yordamçingiz geldi mi? Ha, geldi bala. Ertalab vaqtli kelgan. Voy, ishonsang Daniyarcan. Shunaqangi chaqqon etchil ekanki. Kecha bir pasda hamma yoqni chinni ichroq qildi. Karobkaning ichidagilarni aytmaysanmi? Hammasini salamjonlab chiroyli qilib qo'ydi. Ko'nglimdagi deish yangi qizni maqtayaptilar. Yo'q, juda ham yoqibdi. Xursandmi? Hoy, jon, eshityapman. Bugunchi, bugun gilamlarni ko'chaga olib chiqib qo'qib keldi. Derazalarni yaraqlatib artib chiqdi. Qoyil qoldim. Yaxshi bo'pti-da. Doniyorjon, tushlikka kelasanmi? Yo'q, hoy jon, bora olmayman. Shu yerda ovqatlandim. Kesang bo'lardi. Nargizaxon shunaqangi shirin, mazali ovqat pishirdiki, yeb to'ymaysan. Oyjon, ishim ko'p bo'ladi. Ha, mayli, ishingni qilaver. Kechki payt yersan. Bo'pti, bolam. Xo'p. Mana xolajon. Rahmat. Men hozir. Qalay, Saodat, darsni yaxshi o'tib oldingizmi? Ha, o'tib oldim, rahmat. Arzimaydi. Maslahatim bolalarga. Qattiqroq turing, shunda ular sizni hurmat qilishadi. Shu desangiz, Saodatxon, jamoadagilar bir-biriga yonboshlari kerak. Agar yordam kerak bo'lsa, bemalol menga murojaat qilavering. Marhaba opa, adashmasam. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Marhaba opa. Menga yordamingiz kerak. Marhamat. Qanaqa yordam? Sizdan iltimos. Bundan keyin meni darsimga kirib, o'quvchilarimga dakki bermang.
Şunday yerden bir olasız mı? Nima? Kechirasiz. O'zingiz dars o'tolmay yotgandingiz-ku, bolalaringizni tinchlantirib berganimga menda minnatdor bo'lasizmi deb o'ylayman. Noto'g'ri o'ylabsiz. Agar xonaga kirib, faqatgina ikki og'iz gap bilan bolalarimni tinchlantirib berganingizda ishoning, juda minnatdor bo'lardim. Lekin o'quvchilarni urish bunisiga chegaradan chiqib ketdingiz. Voy. Ha. Siz ularni bilmaysiz-da? Men bu guruh bilan o'tgan yili shuncha til topishga harakat qilganman. Har qanaqasiga urinib ko'rganman. Oxiri bo'lmadi. Urishishga majbur bo'ldim axir. Shundaygina ular gapimga kiradigan bo'lishdi. O'zimdan o'zim bolalarni urmasam kerak. Ularga bir narsa bo'lib qolsa-chi? Nima qilardingiz? Qattiq urayotganim yo'q. Ko'rdingiz-ku? Nahot shu turtib qo'yganimga ularga bir narsa bo'lib qolsa. Qo'ysangiz-chi? Bergan tarsakingiz-chi? Odatda unday qilmayman. Lekin o'zingiz gapini eshitdingiz-ku? O'quvchilarni oldida meni izza qilish to'g'rimi? Nima? Indamay qarab turishim kerakmi-da? Bilmadim. Har holda birovning bolasini urish o'qituvchi nomiga to'g'ri kelmaydi. Qo'ysangiz-chi, Saodat? O'sha bolaning onasi men bergan tarsakini kuniga 10 tasini beradi. Shuni bilasizmi? Balki. Lekin siz uning onasi emassiz. Sizni o'qituvchi degan nomingiz bor. Bolalarni oldida obro'yingizni to'kmaslik uchun indamadim. O'zimni zo'rg'a ushladim. Voy. Voy. Katta iltifot ko'rsatibsiz-ku. Rahmat. Katta rahmat. O'zi kechagi ayol bekorga sizni til zahar demagan ekan. Gap rost ekan. Bunday til bilan uzoqqa bora olmaysiz. Men sizga aytsam. Kim qanchalik uzoqqa borishini vaqt ko'rsatadi. Ha. Direktorimiz kimni ishga olganlarini bilmaydilar shekilli. O'ylamagandim. Mayli. Ko'ramiz hali. Bo'ldi. Rahmat sizga. Arzimaydi. Mayli. Yaxshi boring. Yana yordam kerak bo'lsa kelib turing. Xo'p, rahmat. Ziyoda, u nima qildi hozir? Hech nima. Qarashlari bejo. Tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik bo'lmasa sizga nima? Ishni yakunlab olaylik. Keyin aytaman nimaligini. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi, Gulnoz aka, keling. Chaqirtirgan ekansiz. Ha, chaqirtirgandim.
İşte kıyınçililer bu mu yaptı mı? Yok, hamısı yaşa. Saadet Khan, kolejde işler osunamaz. Men sizni bir ko'rganimda odobli, tarbiyali, mehnatsevar qiz ekan deb o'ylab, tilchilarimiz yetarli bo'lsa ham ishga qabul qilgan edim. Shuning uchun meni uyaltirib qo'ymasligingizni xohlardim. Tushunaman Gulnoz erkinimni. Sizni uyaltiradigan ish qilmayman, ishonavering. Uyaltiryapsiz-da, singiljon, uyaltiryapsiz. Kollejda ish kechgacha ekanligidan xabaringiz bormi? Ha, xabarim bor. Men sizi her gün uğruşmakçı emasman. Lekin dersimden otsam bu oldu, başkası bile meni işim yok diye iş doğru emas da. Tuştan ki işte korunmasayız, hiç kim bilmeydi bu ileyiz mi? Ped yüklemenin meykalligini bilasız mı? Bilemem. Bilseyiz yakşı. Bu hakta başka geplaşmaylik, hop mu? Hop. Demek birbirimizi düşündük, ha? Ha. Gidişiz mümkün. Toxtang, toxtang. Yig'layapsizmi? Yo'q. Uyingizda bir gap bo'ldimi? Tinchlikmi? Bo'ldi Saodatxon, yig'lamang. O'zingizni bosing, suvdan iching. Endi hammasini menga yotiq bilan tushuntiringchi. O'zi nima bo'ldi? Xo'sh. Dilnoza, ana bu yangi kelgan bor-ku. Biram o'zchi ekan. Qaysi? Ha, ana bu Saodatmi? Kursi ertalab sinfi shovqin. Bolalarga dars o'tib bo'lmaydi. Kirib o'quvchilarni tinchlantirib bersam, nimaga bolalarimga tanbih berasiz deydi? Yo'g'i. Voy. Ha bo'lmasa bolalaringni tinchitib darsingni o'tkinda demadingmi? Dedim. O'zicha kechagini kelib olib katta ketganiga o'laymi? Tovba. Shuni ayt. Ha, yomon bo'libdi. Siz sıkılmayın. Hala hammasi yaxshi bo'ladi. Dadangiz ham sog'ayib ketadilar. Bo'lmasa, hozircha darsingizni o'tib, keyin ketavering. Men ruxsat beraman sizga. Dadangiz sog'ayib chiqqanlardan keyin ped yuklaman ikki hissa qilib o'tib berasiz. Maylimi? Rahmat sizga kattakon. Ha. Guruhingizda davomat. Qanaqa bo'lyapti? Yaxshi. Faqat ikkita bolani uyiga borishga ulgurmadim. Bugun o'tib kelishga harakat qilaman. Bir amallab o'tib keling. Ishonaman sizga. Xo'p. Yaxshi boring. Rahmat. Marhabo. Tushlik bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nima edi? Saodat xon tushlikka yo'l oldilar shekilli. Ah? Ko'ramiz. Yana qanchaga chidar ekansan? Voy toba. Ay, muhlis opa. Eshitdingizmi? Nimani? Said opani. Qaysi? Aravichi. Qo'shnimchi pastimdagi. Xo'sh, o'shani eri insult bo'lib qopti. Kamalakka qiyos hayot yo'llari har qadamda sinov turfa rang-barang
Bazen bir yana dur ciger yakınlar Gahat zahrıdan bitmez dil yaren Kimin nigahı da ot saçar nefret Kim artıdan çapar mihru muhabbet İrtekiler amat bugün gelmese Aynin yar mı yaruk yar mıdır zulme Saadet Saadet Tüm artıdan tayhem atar saadet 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 Her sınavda bir baht yatar Hazret avınçı Yalgızlık yeterkilep bargen Dacarge Mihir bular iken Küngül otınçı Her azabge İçim bil sabr berdaş Umur esli Şunday kervandik Otar Hal osmaninde Parlaydı kuyaş Halı arzuların sevinç bahşeter Saadet Saadet Tüm artıdan tayhem atar saadet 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 Her sınavda bir baht yatar saadet